Salom do'stlar, bugungi sayohatimiz Jizzax viloyatiga, ya'ni Paxmal tumanida joylashgan Mo'g'al qishlog'iga. Mo'g'al qishlog'i ekoturistik zona sifatida e'lon qilingan va juda ko'plab turistlarni o'ziga jalb qiladi. Bu xaritada Mo'g'al qishlog'ini ko'rsatishga harakat qildim. Bu joylarni mahalliy aholi chinor deb atashadi, chunki bu yerda 1000 yillik chinorning joylashgandadir. Albatta tog'ga birinchi bor yetib borishimiz bilanoq do'stlar bilan tog'ga ko'tarilishga harakat qilib ko'rdik. Tog'ga ko'tarilish bir muncha qiyin, mashaqqatligini bilsak-da, lekin agar siz do'stlar bilan borsangiz, albatta zerikmaysiz. Biz bu yerga kuz oylari kelganligimiz uchun atrof bir muncha o'tlar sarg'aygan edi, lekin agar siz bahor oyida borsangiz, juda ham go'zal manzaraga guvoh bo'lishingiz mumkin. Bilmayman, negadir do'stim tog'ga chiqdi-yu, birdan o'zgarib qoldi va nimalarnidir o'ylashga tushdi. Mo'g'al qishlog'i shahar markazidan taxminan 70-75 km uzoqlikda joylashgan. Soylikda oilaviy o'tirib dam olishga yetarlicha shart-sharoitlar yaratilgan. Albatta, bunday chiroyli ko'llarning mavjudligi ham kishi ko'zini quvontiradi. Tog'ga chiqqandan so'ng albatta bu narsani unutishlik hech qachon mumkin emas. Agar videomizning shu joyigacha yetib kelgan bo'lsangiz, albatta like va obuna bo'lish tugmasini bosishni aslo unutmang, chunki bu kanalimiz rivoji uchun va bizga motivatsiya bo'ladi. Albatta, rahmat hammaga. Shu bilan bugungi sayohatimiz o'z nihoyasiga yetdi.